Hadi. Kafir kim? Ateist kim? Şu ortadaki çigaralar. Kanaka şunası. Hop, kafir umumi rak. Ateist, uşa kafir cemaalarının bir cevhesi. Kafir degeni logatta özü berkituvchi degeni. Araplarda dehqonniyam kafir deydi. Nimaga? Dehqon urug'ni yeri tagiga berkitadi. Berkituvchi degeni. Kafir deb kimga aytiladi desa, haqni berkitgan odamga aytiladi. Haqni ko'rib turib berkitadi. Asli tagida ichidan yaxshi biladi Allohning borligini. Kafir islomga iymon keltirmagan odamlarni oxirgi payg'ambar Muhammad alayhisalotu vasallamga iymon keltirmaganlarni kafir deyiladi. Bu haqorat ma'nosi emas. Haqiqatda kofir bo'lsa kofir kofirligini qilaversin. O'zi kofir majburlanmaydi dinga. Islomga iymon keltirmagan jamoalar bilan ham siyosiy ma'noda diplomatik aloqalarni o'rniga qo'ya oladi. Payg'ambarning buyrug'i, Qur'onning buyrug'i. Endi kofirlar ichida masalan nasroniylarni kofir deymiz biz, yahudiylarni kofir deymiz. Majusilarni kofir deymiz, ateistlarni kofir deymiz, deistlarni kofir deymiz, teistlarni kofir deymiz, agnostlarni kofir deymiz. Kofirni turi ko'p. Hammasini umumiy ma'noda kofir deyilaveradi. Ateist o'zi ateist xudo borligini inkor qiluvchi. Inkor usti a o'zi inkor artikli. Ha. Shunaqa. Siz nima deyatdingiz?